Rossiyaga borib enamni ko'rib kelgan haqida qo'shiq. Olis olis hududlarda boy bo'laman deb. Boy bo'lsam osmonda oy bo'laman deb. Bir yolg'onchi odamga qaydan ishondim? Xato qildik. Xato qildim. Ishxonamda yaxshigina ishlab yuruvdim. Ozmi ko'pmi shashlik baliq ishlab turuvdim. Yoq-yoqda ko'kragimga mushlab yuruvdim. Xato qildik. Xato qildim. Ve do'stlar ekarusda o'tir kun yurdik. Bir o'tirdik, bir siyandik, bir gapirdik. Oyoqlarim ishib ketdi, ming azob ko'rdim. Xato qildik. Xato qildim. Ekarusda o'ziyam 100 kishi ketdik. 15-chi kuni namozga istiga yetdik. Qorong'ida bilolmadim qaylarga yetdik. Xato qildim. Xato qildim. Bizni oborgan iflos qayga yo'qoldi? Yuraklar motorday birdan o't oldi. Robotoyda bitta o'ris so'kinib qoldi. Xato qildim. Xato qildim. Voy bir muhanki 10 kishiga qanday yetadi? 2 yildan beri kunlar shunday o'tadi. Och qoringa kapusta ham mayday ketadi. Xato qildim. Xato qildim. Ve 2 yilda xotinimga ham yozolmadim xat. O'zim kasal edim, kamiga 2 qat. Rossiyadan 1000 dollardan pul topaman deb xato qildim. Xato qildim. Rossiyadan 1000 dollardan oylik olasan. Ana olasan. Mana olasan. Bu ketishdan bir kuni gadoy bo'lasan. Xato qildim. Xato qildim. Qayda bo'lsam sen bilan bo'lay vatan. Qurog'ing ko'zimga suray vatan. O'lsam ham bag'ringda bo'lay vatan. Xato qildim. Xato qildim. Uyga kelsam xotinim tashlab ketibdi. Men bolalarni Qo'shtepaga boshlab ketibdi. Qishlog'iga ko'zlarini yoshlab ketibdi. Xato qildim. Xato qildim da. Ruschan o'rganmaganman-da ozmoz. Prosti xotin meni prosti dedim. Qorin och qolib ketdi. Palov qil dedim. Boshimga yaxshilab bir o'g'lov yedim. Xato qildim. Xato qildim da. Voy, bratan degani, voy nima degani? Bratan degani, aka degani. Kaltakdan boshqa narsa yo'qmi yegani? Xato qildim. Xato qildim da. Ey akam, ey ukam, o'zingdan qolman. Yonib bo'lgan yog'ochlar, kul bo'lib qolman. Rossiyadan 1000 dollardan pul topaman deb, o'zga yurtlarga borib, qul bo'lib qolman. Akramjon, molladis. Rossiyaga